dard alamlar yuragidan toshgan onam, armonlari ushalmasdan oshgan onam. Neday bugun sog'inchingiz jondan o'tdi, meni tashlab jannatlarga shoshgan onam. Mening dunyodagi eng qimmatbaho xazinam, mehribonim. Allohimdan o'tinib so'rayman. Allohim, bir kunga bo'lsa ham onamni menga ber. Boshimdan tushursam, kallamni ol deb qasam ichaman. Bir kunga ber onamni. Jonim onam, jon onam. Biz farzandlaringizni voyaga yetkazib, uyli joyli qilib, dardlarimizga sheriklaysiz. Hammadan ko'proq meni yaxshi ko'rardingiz, ona. Yaratgan egam, onajonim bilib bilmay qilgan xatolari, gunohlari bo'lsa kechirgin. Onamsiz men yashay olmas edim, lekin ko'nikmoqdaman. Onajon, eslaysizmi? Siz bilan suhbatlashsam, mendek quvonchli inson bo'lmagandek tuyular edi. Siz bilan o'tgan har bir daqiqamni baxt deya atayman. Onajonim, bizlarni deb o'zidan kechganam. Mehringizga to'ymayman. Kulib qarashlaringiz, mehr bilan boqishlaringiz menga kuch berardi. Onajonim, omonatim boyligimsiz, o'zimning chiroyligimsiz. Duolaringiz sabab Robbim meni asraydi. Qo'llaringizni ko'zimga surtsam edi, doimo xizmatingizda bo'lsam edi. Poyingizga gullar sochsam, gullar chiroyingizga hayrondir. Sizni bag'rimga bosib, mehringizni yana va yana his etishni istardim. Doimo meni kutadigan, ko'zi yo'llarimda bo'lgan, omadimning sababi, baxtimning yulduzi onajonim. Atrofimda parvona, bu dunyoda yagona. Meni oshkora-yu pinhona duo qiladigan, keldingmi bolam deb kutib oladigan beozorim, jannatim, onajonim edingiz. Onajon,